Javohir buving Sarvar bilan va men ko'rgan uyimga baho berib ketaman. Ketdi, orqadan chiqadi. Kommentariyga baholaringizni yozing. Bemalol mana shu mana shu videom pastga mana chiqadir. O'zim kirasdim. Ne bo'ldi? Buncha sarra, lekin sarra hali qurib bo'lmagan. Sizlar o texnikalardan kelmajak qurganman. Man toshida bunday manga, lekin qo'shilishda manga bunday ichiga kirsanglar, mana sandiqlar hammasi to'liq. Uxlaysan bu yerda. Rasmlar ko'rib, g'oyatda aduling yuvasan. Bu yerda kompyuter turibdi. Bo'lmay shulardan iborat. Endi menga ham bitta deb dedim. Mana shu yerda o'tirib televizor ko'ramiz biz. Deb. Bu yerda men parkurlarim bor. Parkurdan o'tib ko'ramiz. Survalda o'tib ko'ramiz. Chiqamiz narsa. Фу, нормальный. Нормальный. Haddiga qilishgan bo'lsak do'stlar, shu yerdan boshlab ketaveramiz. Chiqaymi? Do'stlar chiqib bo'lmabdi. Like bosib o'rnashinglardan chiqmasin do'stlar. Ya. Qarshi o'tib bo'lmaganman do'stlar. Bu yerda sizlar uchun yurakcha. Oz ko'rsataman. Namcha men Minecraftda tashkil turaman do'stlar. Like bosib. Keyingi videolarimga, hamma videolarimga mana like bilan bosib qo'yish. Mana shundan mashtash qilaman. Telegram kanalimga tag qilishingizdan chiqmasin do'stlar. Endi topar. Bilmayman. Namcha adashib ketaman. Do'stlar, men adashib ketadiman. Adashib ketadigan bo'laman o'zim do'stlar. Endi bu yerdan tez qilamiz. 1 2 3 ket. Filmda diyorsun. Aman. Shu yerdan tushsa qancha tushamiz ketar ekan. Hozir tekshirib ko'ramiz do'stlar. Yabadabadu. Tekshirib jonimiz ketdi. Do'stlar, bugungi videolarimiz shulardan iborat edi. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like va obuna bosmasanglar, men qaytib video chiqarmayman. Xayr, kakao.